Mana Germaniyaning Köln shahriga kelib turibmiz. Va alaykum assalom. O'zingizning taassurotlaringizdan gapirib bersangiz, nima maqsadda keldingiz? Birinchi kelishingizmi? Birinchi kelishim. Maqsadim ishdan. Biz qo'yamiz. Qanaqa taassurotlar egasiz? Taassurotlar nimasi bilan o'zi e'tiborga tortdi sizni? Nemislarmi? Shaxslarimi? Odamlarimi? Odamlari erkin. O'shani qashay yurgani yo'q-da. Nimasi bemalol. Bu sizning sohangiz bo'yicha farq bormi ular bilan sizning? O'sha sohada ham-da farq. Farqi nimaki? Yana kelish niyatingiz bormi? Kelajakda rejalaringiz haqida qisqacha so'zlab bersangiz. Yurtimiz uchun qanaqa nimaydi? Istiqbolli loyihalar haqida reja tuzishimiz mumkin. Quyosh energiyasi bo'yicha-da endi bizlar rejalar bo'ladi. Arabalik sistemalarni o'rganish kerak. Quyoshni bizlar. Shu narsa bizga O'zbekistonga kerakmi? Kerak. Quyosh stansiyasini kim boshqaradi? O'zbeklar boshqaradi. Nimasini boshqarmaydi-ku. Nima uchun endi quyosh energiyasi bizga kerak deb o'ylaysiz? Bizlar o'zi aytadiki, radiatsiya zo'r sizlardan foydalanmayotib turadi deydi. Foydalanish kerak. Ammo quyosh energiyasini stansiyasi qimmatga tushadi-ku. Qimmatga tushadi, lekin energetik mustaqillikka erishamiz biz. Kechasi suv tushmaydi, qor yoqqanda suv tushmaydi. Yaxshi bo'ladi. Endi nimani hisobiga uni qurish mumkin? Investitsiya. O'zimizda milliy investitsiyami yoki xorijiy investitsiyami? 80% xorijiy bo'ladi.